Tadbirkor, elga madadkor. Bejiz bu kabi gaplar so'nggi paytlarda quloqimizga tez-tez eshitilmayapti. Soha rivoji uchun qabul qilinayotgan hujjatlar biznes odamlarining faoliyati uchun imkoniyatlar eshigini ochmoqda. Tadbirkor ham o'z navbatida hududlar rivoji va aholi farovonligini ta'minlashga xizmat qiladi. Lekin uning huquqlari ham so'nggi o'rinda qolib ketishi mumkin emas. Baliqchi tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi qurilish ishlarini bajargan Milano qurilish mas'uliyati cheklangan jamiyatiga pullarini bermagan. Oqibatda qurilish tashkiloti biznes ombudsman devoniga murojaat qilishlariga to'g'ri kelgan. Devon vakili murojaatni o'rganib, pullarni undirib berish choralarini ko'rdi. Biz 2023 yili biznes ombudsman Andijon viloyat filialiga ishimiz tushdi. Shartnoma asosida davlat obyektlarida qurilish montaj ishlarini bajarganmiz, lekin shu pullarimiz ololmayap turganligi sababli biznes ombudsmanga murojaat qildik va bular bizni nomimizdan izboskan tumanlar aro sudiga da'vo arizasi kiritdi va umumiy hisobda 450 million so'mlik pul mablag'larini bizga undirib berdi. Andijon viloyatida 82.8 mingta tadbirkorlik subyektlari faoliyat ko'rsatadi. 2023 yilda viloyatdagi tadbirkorlardan 303 ta murojaat kelib tushgan bo'lib, murojaatlarning 61%ida tadbirkorlarning huquqlari tiklangan. Axborot portal orqali tadbirkorlarning murojaatlari kecha-yu kunduz qabul qilinmoqda. Bu orqali ham 699 ta murojaatda 703 ta masala kelib tushgan 225 ta murojaatlar hal etilgan. Tadbirkorlik subyektlarining huquqlari qonuniy manfaatlarini himoya qilish bo'yicha joylarga chiqqan holda hamda tadbirkorlarning murojaatlari asosida ularning manfaatlarini himoya qilish ishlari amalga oshirilmoqda. Birgina 2023 yil davomida tadbirkorlik subyektlaridan to'g'ridan to'g'ri 303 ta murojaatlar kelgan bo'lsa, bular 97 tasi ijobiy hal etilgan, qolgan murojaatlarga qonuniy tushuntirishlar bo'yicha ko'rib chiqilib, ular ham hal etilish choralari tadbirkorlarga 19.6 million so'mdan ortiq kredit ajratilishi, 10.3 million so'm miqdorida asossiz to'langan soliq summalari qaytarilishi, 0.2 million so'm pul mablag'lari undirilishida yordam ko'rsatilgan. Yana bir tadbirkor soliq boshqarmasi tomonidan uning faoliyatiga qo'yilgan to'siq borasida murojaat qilgan. Vakil devoni xodimlari murojaatga ijobiy yechim topishgan. Asosiy murojaatlar bu yerda hisob raqamlarda yopilib qolishi, bu soliq tizimidagi programmalarda qandaydir kamchiliklar borligi ko'rsatyapti. Hamda onlayn hujjat almashishda davlat tashkilotlari o'rtasidagi bog'liqlikda juda muammolarga uchrab qolyapti. Shuni hisobidan vaqtida faoliyatimizda ishimizga xalaqit berganligi uchun biznes ombudsmanga murojaat qilishga to'g'ri kelgan. Tadbirkorlarning huquqlarini himoya qilish, qabul qilinayotgan qonun hujjatlarining mazmun mohiyatini yetkazish bo'yicha seminar, davra suhbatlari, sayyor qabullar ham o'tkazilmoqda. Bu kun Akmal Mo'ydinov, Andijon.